yuqorida degan xush xabar, sizlarga uyg'urlar to'g'risida xush xabar dedik. Onun natijasi prezident Tramp hukumatining tirishchanligiga bog'liq dedik. Bugunlar shuni munosabatlilik siyosiy so'zlaymiz endi. Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Jungo Janubi Jungo dengizi masalasi to'g'risida tag'matag' elishdi. Mavzuli xabar 11 ayning 10 kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi xabar. Bundan boshlandi. Jungo'ning yuqori darajalik amaldorlari yaqinda Amerika Jungo diplomatiyasi va bexatarlik suhbati o'tkazganda Amerika Qo'shma Shtatlarining Janubi Jungo dengiz talash tortish bo'lib o'tgan rayonlarga harbiy parxod, harbiy aeroplan avatishni to'xtatishni to'g'ridan to'g'ri o'ttirib qo'ydi. Xitoy taraf. Amerika taraf bo'lsa javob qaytirib mundoq dedi. Amerika Qo'shma Shtatlari xalqaro qonunlar yo'l qo'ygan doirada erkin qatnashni yo'lga qo'yishga tamoman huquqli. Bu qatim 11 ayning 9 kuni ya'ni juma kuni Washingtonda o'tkazilgan suhbat mushu oyining oxirida Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti bilan Jungoning raisi Xi Jinpingning o'tkazadigan suhbatiga tayyorlik qilish edi. Bu qatim suhbatga Amerika tarafdan davlat ishlar kotibi Mike Pompeo, davlat mudofaa ministri Jim Mattis qatorliklar, Jungo tarafdan davlat mahkamasining a'zosi Yang Jiechi hamda davlat mudofaa ministri Wei Fenghua qatnashdi. Ikki taraf suhbatda bir qator talash tortish bo'lib o'tgan masalalar ustida izlandi. Jumladan Jungoni Janubiy dengizda harbiylashtirish erkin qatnashga to'sqinlik paydo qildi dedi Amerika. Degan masala va bu masala to'g'risida Tayvanning o'zini o'zi bosh qurish qatorliq Xinjiangda musulmonlarni ya'ni mustamlak Uyg'uristonda musulmonlar bosh turish qatorliq masalalar ustida suhbatlashdi. Rahmat Amerika. Bu to'g'rida Jungo davlat mahkamasining a'zosi mundaq ko'rsatdi. Janubiy dengiz Jungoning dengiz territoriyasidir. Jungo u yerda zo'r qurilish elib berish huquqli. U yana Amerika Qo'shma Shtatlarining Jungo Janubiy dengizi egalik huquq jakarlagan orollar harbiy parxod va harbiy aeroplanlar avatishni to'xtatishga haydovchilik qildi. Lekin Amerika bo'lsa mundoq ko'rsatdi. Faqat xalqaro qonunlar yo'l qo'ydi ekan, aloqador dengiz rayonlarida qatnashni va havoda uchib o'tishni Amerika qat'iy davomlashtirdi. Xinjiangda qurilgan yig'ilish lagerlari to'g'risi Yang Jiechi mundoq dedi. Ya'ni mustamlaka Uyg'uristonda Xitoy qurib chiqqan yig'ilish lagerlari to'g'risida Yang Jiechi mundoq dedi. Jungo hukumatining harakati milliy bo'lg'unchilik bilan shug'ullangan kishilarga va zo'ravonlik Xitoyni zo'ravonlik jinoyat sodir qilganlarga xorij turish harakatidir. Qarshi turish harakatidir. U yana mundoq dedi. Bu Jungoning ichki ishi. Boshqa davlatlar bu ishga aralashmasligi lozim. Jungo tarafdan 2 nafar yuqori darajalik amaldor Jungo Amerika ichki jang dunyoviy iqtisod gavdasi o'tirishida savdo urushining ichki davlat iqtisodiga ziyon solibla qolmasdan balki yer sharining pul muomala bozoriga ta'sir ko'rsatganligi to'g'risida ogohlantirish berdi. Suhbat jarayon Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat ishlar kotibi Mike Pompeo suhbatdan keyin axborot e'lon qilish yig'inida mundoq ko'rsatdi. Amerikaning Jungo bilan bir maydon sovuq munosabatlar urushi elib berish niyati yo'q. Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat ishlar kotibi yana mundoq tilga oldi. Garchi ikki davlat o'rtasida ziddiyatlar bo'lsin, lekin Chaoshan yerim orolni yadrosizlashtirish masalasida yanada hamkorlikni saqlab qolamiz. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat mudofaa ministri Jim Mattis mundaq hisobladi. Ikki davlat o'rtasidagi raqobat cho'qim ikki davlat o'rtasiga dushmanlik yoki to'qonish elib kelmaydi.
Amerika tarafından bu göz karıştırı, Cungo tarafından koşuluşları erişti. Yani bir mavza. Bu mavzada bu haber ikinci hılda, ikinci bir hıl şekilde ilan kılındı. Mavzamında Amerika Cungo diplomatiyesi ve bihaterlik sohbeti de devlet işler katibi Pompeo soğuk münasebetle orası siyasi geldi. İzlenmeyimiz deyip görsetti mavzalı haber. Yani şu günü 11. ayının 10. günü Amerika avazından Kıtay Tülüt Pırgır Amnesti ilan kılıp.